Yana har doimgiday. O'tgan safar narxlarni ham ko'rsatmabsiz debdi bu kishi. Bir kishi, bir kishi emas. $600 nima bo'ladi? Bu 700 dollarga kim oladi mana shuni? Ba'zi magazinlar bor, shuning uchun yomon ko'raman. Qimmat sotadi narsalarni. Men shuni arzonroqqa ham boshqa joydan olsa bo'lardi, lekin mana Amerika sotib jumalka shekillar sotib beradi. Mikser, mikserim bor. Menda lekin bunaqa emas. Mana bundan. Mana bu food fryer. Pizza pishirgich degan. Boshqa narsa ham pishiradi, faqat nomini pizza pishirgich deb qo'ydi. Air fryer. Air havo bilan pishiradi deydi-ku. Oy. Mana chiqib ketdi. Keldi. Meni videoga oldi. Nahlam. Shoshma. Qo'y buni mana yerga. Men videoga olasam. O'tirmay o'zim bilaman nima deyishdi. Nariroqdan tur mana bu. Shunda chekin new video. Yo'q, turaversin shunda. Oshxonamizga xush kelibsiz. Meni xaladin negam. U xaladin buncha chiroyli. Buni qarangmi? $12,000 olganman. Narxini prosta olib qo'ymaganman. Turibdi o'zida. Frizerni qarang. Muzlatkich. Maqtanchoqlik mana deb bilaman. Buni qaranglar, men duxovkamni qaranglar. Ikki qavatli duxovkam bor. Buni mikrovlovka deydi. O'zim bilmas ekanman, hozir bilib qoldim. Mana bularni men shu sotib olgan joyimda turgan ekan birdan olib kelganmanda uyimga. Mana gaz plitam, buni qaranglar, gaz plitamdi. Gaz bilan ishladim. Gazlik ekan. Bilmaganman o'g'limcha. Endi bildim. Bu o, vau, nima bu? Uyimga o'rnatib qo'ydim, nimaligini ham bilmayman. Shoshma. Nima degan? Refrigerator. Xolodilnik ekan bu. Bunisi ham uyimiz to'la xolodilnik. Hamma yaxta-yaxta narsani yaxshi ko'radi-da. O'shaning uchun xolodilnik ko'p qolib tashlaganmiz biz. Ana yerdan muz olinadi. Mana bosib. Hozir ishlamaydi. Ay, muz ishlar ekan. Suv olib chiqib kelmasin. Mana yerda gazimni ham yoqib qo'yibman. Rasm ekan. Rasmni yoqib qo'yibsiz. Gazimni yoqib qo'yibman, qaranglar. Uyim faqat oshxona, unda yotoqxona yo'q. Men mana shu gaz plitalar ustida uxlayman. Qaranglar qanday chiroyli. Sizlar gaz plitalar bo'ribdi. Hammaga nasib qilsa mana shunday chiroyli chiroyli narsalar bo'lish. Keldi tovarimiz tashlab keldik endi. Davom etamiz. Mana gazimni tepasi mana bunisi chiroyli ekan. Gazimni tepasida turgich. Tovoni portgich. Mana plitani qara. Mana shu ham plita. Ha? Elektrik. Mana yerdan boshlan. Ha. Yo'q, bo'lmasin. Mana. Cooktop, yes. Gaz plita ekan shu tokligi. Nima bo'ldi? Shunaqa ham bo'ladi. Bunisini qaranglar. Bunisini qaranglar. Ta, mana nima ishlaydi? Mana knopkalar bilan ishlaydi. Biz uydagidan ekan. Bizdagi faqat mana buragich bilan ishlaydi. Xullas, mana shu katta oshxona. Bizdagi mana emasmi? Ha, shu aytgancha. Yana bittasi. Bu tarafni ko'rsat. Magazinligini ko'rib qola oz hamma. Biz uyimizdamiz. Mana shu meni katta oshxonam. Ko'rdingizmi, sizlarga yoqdimi? Sizlarga ham nasib qilsin. Oy, shunday boyman. Oy. Ketdik. Ola berasanmi?